Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhumodan rivoyat qilingan hadis. Bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ortlarida ulovlariga mingashib kelayotgan edim. U kishi: "Ey bola, senga bir nechta kalimalarni o'rgataman, nasihat qilaman. Allohning haqlariga uning buyurganlarini qilib qaytarganlaridan qaytib rioya qilsang, u ham seni dunyo va oxiratdagi musibatlardan saqlaydi. Allohning haqlariga rioya qilsang, uni ro'parangda doimo senga yordam berayotganini ko'rasan. Biror narsa so'rasang, Allohdan so'ra. Yordam so'ramoqchi bo'lsang, Allohdan yordam so'ra. Shuni aniq bilginki, agar butun ummat, insonlar u jinlar atiga bir narsadagina senga yordam berish uchun to'plansa, Alloh sening foydangga yozib qo'ygan narsadagina yordam bera oladi. Agar barchalari senga atiga bitta zarar yetkazish uchun to'planishsa, Alloh sening zararingga yozib qo'ygan narsadagina zarar bera oladi. Taqdirlarni yozgan qalamlar yozishdan ko'tarilgan, to'xtagan, yozilgan sahifalar qurib bo'lgan, boshqa yozilmaydi", dedilar. Termiziy rivoyat qilib, Hasan sahih hadis degan.